xonaga kim tirnoq qazo turfa nayrang savdolari bor tarozisi buzilgan bozor bir kami to'lmagan dunyo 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 vaqfosi bo'lmagan dunyo yuraklarni dardga to'ldirib bir kami to'lmagan dunyo fursatlari yeldek shoshganlik tashvishlari tog'dan oshganlik daryolari to'lib toshganlik bir kami to'lmagan dunyo nolimoqdan aslo yo'q foyda to'kis dunyo bu boshqa joyda to azaldan buzilmas qoida bir kami to'lmagan dunyo tinchgina xonamizda o'tirgandik nima bor edi o'sha parkda mudira bu bilib qolsa o'ldiradi allaqachon bilib bo'lgandir sen janjal chiqarmaganingda allaqachon joyimizga qaytgan bo'lardik tinchgina uxlab yotardik nima hammasiga men aybdormanmi endi agar biz bormaganimizda ana ular senlarni tavba qildim asal asal senga nima bo'ldi kun oldin singlimni uxlatayotgandim endi esa hayotim butunlay o'zgardi buni ham xayoli joyida emas bo'ldi qal endi yig'lavermagin haqqimizni talab qildik arz qilmasliging kerak edi kerakmi desanga shu nima qilishim kerak edi haqqimizni talab qildim xolos haqqimizni talab qilishimizga bizni haqqimiz yo'q biz yetimxonadamiz esingdan chiqib ketdimi yoki seni o'zi gapirishga haqqing bormi seni deb bu yerga keldik o'sha yigitlarni oldida likillaganing uchun to'g'ri aytyapti sen sababchisan hammasiga kafema kafe yurib buni qoni to'ysa bo'ldi seni bo'laring shu valdirama xo'pmi seni basharangga qaragandan ko'ra o'sha chiroyli yigitlarni yuzlariga tikilganim yaxshi ular bilan vaqtimni o'tkazganim yaxshi tushundingmi sen odam bo'lmaysan chiqinglar chiqaring bizni aybimiz yo'q bizchi hoy eshityapsizmi bizni aybimiz yo'q kiring o'rtoq boshliq olib keldim olib kiring kiringlar assalomu alaykum meni sharmanda qilding oyi o'zim hammasini sizga tushuntirib beraman jim gapirma sizlarni chiqarib olyapman nimani tushuntirasan sizlar chiqib ketyapsizlar lekin ish hali tugamadi qizlarim ustinglardan shikoyat qilishgan nima nima dedingiz qanaqa shikoyat sizga nimani tushuntirdim bular yetimxonada katta bo'lgan qizlar bo'lsa na otasi bor na onasi bor bularni shular keldiyu halovatimiz buzildi uzr shohida opa tashqariga chiqaylik o'zim tushuntiraman uzr assalomu alaykum men qizlarning mehribonli uyining mudira yordamchisi bo'laman voy buni qarang-ku
Kelgan yiliga 2 kun bo'lmasdan qizlaringiz halovatimizni buzib o'tiribdi, hamyonni rasvo qilib. Kechirasiz, bu yerda tushunmovchilik bo'lgan. Qanaqa tushunmovchilik? Menga qarang, qanaqa tushunmovchilik? Ana bolalar turibdi, o'zlaridan so'rang. Qizlaringiz o'zi pul olib, birga bo'lamiz deyshgan. Yana uni ustiga bolalarga tuhmat qilishgan. Balkim bularni o'zi yolg'on gapirayotgandir. Nima? Nima deganingiz bu? Bu bolalarni shu kichkinaligidan juda ham yaxshi bilaman. Ana o'si o'g'lim bo'lsa qolganlar do'stlari. Ular hech qachon yolg'on gapirishmagan. Hech qachon janjallashmagan. Sizchi, qizlaringizdan xabardor bo'ling, yaxshi qiz, tushundingizmi? Sizga so'z beraman, yetimxonani bu yerdan ko'chirtiraman. Kechirasiz. Siz o'zi kim bo'lasiz? Men. Ha, siz. Mana shu kollejni ota-onalar fondining rahbariman. Qani ketdik, yuringlar. Ilhamjon, yuring. Kechirasiz. Qizlarimizga qachon ruxsat berasiz? Qizlarni ertaga ertalab shifoxonada ko'rikdan o'tkazamiz. Qanaqa ko'rik? Tushunmadim. Men bunga ruxsat bera olmayman. Axir ular voyaga yetmagan qizlar bo'lsa, g'ururi toptaladi-ku. Iltimos. Bunaqa qilmang. Kechirasiz. Bizda qonun qoida o'zi shunaqa. Qamaylan. Hech bo'lmasa bugun ko'rishga ruxsat bering. Mayli, ruxsat. Rahmat. Diyor opa, bizning aybimiz yo'q. Biz qizlarga yordam berishga borgandik. Qizlar, xavotir olmanglar. Men sizlarni albatta qutqaraman. Sizlarni hech kimga xafa qildirib qo'ymayman. Lekin bu kecha shu yerda qolasizlar. Ertaga nima ertaga? Bizni qamashadimi? Yo'q. Unday emas. Ertaga hammalarni olib chiqib ketaman. Qizlar, xavotir olmanglar. Hammasi yaxshi bo'ladi. Gap bunda. Ertaga ularni bokralik ko'rigidan o'tkazishadi. Siz nima deyapsiz o'zi? Qoidasi shunaqa. Oyi. Ha. U qizlarni hech qanday aybi yo'q. Hasan. Ey, qanaqa odamsan? Nimalar deyapsan o'zi? Nima deyapsan o'zi, Hasan? Ha? Ona. Yomon niyatimiz yo'q edi. Bosh. Biroz o'tirmoqchi edik. Ha? Keyin militsiya kelib qoldi. Keyin Shahboz qizlarga tuhmat qo'ydi. Bo'pladinglar-ku? Hamma aybni menga ag'darib. Ha, bir o'zim aybdorman. Rost gapiryaptimi bu Shahboz? To'g'ri, rost aytdi. Nima qildi? Hozir ular bokira bo'lsa ham, baribir keyin yengiltak qiz bo'ladi-ku? Yo yolg'onmi? Seni men hozir qo'yaman. Hozir hammani boshi baloga qoladi. Hasan, tinchlan. Bu kechda ular tuhmat davosi ham yozishi mumkin. Hasan, eshitdingmi? Hech narsa demaysan. Bo'lmasa hayotimiz rasvo bo'ladi. Bechora qizlarni hayoti-chi? Ularga nima bo'ladi? Ha, menchi men. Men ertalab uchib ketishim kerak. Menga qara, bolajonim, men uchun sen azizsan. Sen azizsan, Hasan. Ishongim kelmayapti. Odamgarchilikdan emas bu. Meni eshitinglar. Agar hozir arizani shu vaqtni o'zida qaytarib oladigan bo'lsak, qo'rqib ketdi deb o'ylashadi. Shohid opa, siz ertaga mehribonlik uyi mudirasining yoniga borib gaplashasiz. Qizlarga azbaroy rahmimiz kelganidan shikoyatni qaytarib olamiz deysiz. To'g'ri, to'g'ri. Rejamiz shu, tushunarlimi? Tushunarliga. Ular ham arizasini qaytarib olsin. Bu ish mana shu tarzda bitadi, xolos. To'g'ri. Tushundinglarmi? Hasan.
Şu yerde otur duruyorlar. Karak durun siz. Diyor apa, diyor apa, yordan bilin, iltimos. Bizi kurtarın diyor apa. Hamas yakışı boladı, boldu. Tekşirişsin, ispatımız boladı. Hamas yakışı boladı, hiç kimse namaj boladı, tekşir olmaydı. Tuzkılı yıkıl olası mı rastan? Boldu, tinçleniyle. Ha? Senin neticeden korku yapsan mı? O çıra vazini. Boldu Cemile. Kızla boldu, Hamas yakışı boladı. Kirili cahaya kumuraklı yapman. Hamas yakışı boladı, hatıram ile. Hazır. Dada, assalomu alaykum. Yaxshi misiz? Haligi bu ishga kirsam sizdan yordam so'ramayman degan edim. Lekin bitta iltimos bo'lib qoldi. Yo'q, menga emas. Xavotir olmang, hammasi yaxshi. Haligi ishxonamdagi qizlar bor-ku. Shularda ozgina muammo bo'lib qolgan edi. Biroq aniz bor edi-ku prokuror. Şimdi milisxonaga nima yuborganimni so'raganda, kartmoyingni yo'qotib qo'yganingni aytdim. Milisxonaga ayriz tashab keldim dedim. Sendan so'rasa, sen ham shunaqa degin. Bilasan, u xarakterini hamma yoqqa yoyib tashaydi. O'rtoqlaringa ham aytgan, xuddi shunaqa deysin. Yaxshiyam dadingyo. Voy, dadang bo'lganda nima qilardi bilmadim. Men hammasini yumshoqlik bilan hal qildim. Voy tavba. Nima bor senga o'sha yetimxonada? Nima bor yetimxonada? Shunda chiroyli, chiroyli qizlar bor. Kollejingda boyvachi qizlar bo'lam. Oyi. U qizlar hech narsa qilmadi-ku. Kim bo'l, gapirma. Men seni kelajagingni o'ylayapman-ku. Porloq kelajaging haqida o'ylayapman. Voy, mana kollejda o'qiyapsan. Universitetga kirasan hali. U yerda chiroyli, chiroyli, go'zal boyvachi qizlarni uchratasan hali. Yana nima kerak senga? Bo'ldi, oyi. Hozir kiyimlarimni almashtiramanda borib, yetimxona ishini hal qilib kelaman. O'rtoqlaringa ham o'ylamasin, bu ish osonlikcha hal bo'ladi deb. Hali ularning ota-onasi bilan ham gaplashaman. Xo'p. Bo'pti, oyi. Men o'qishga borishim kerak. Yana gaplashamiz, xo'p. Baraka. To'xta. Ay, jonim mani. O'zim o'rgilay bo'ylaringni. Ko'z tegmasin, bola jonim meni. Ko'rikdan o'tadigan qizlar shular. Unda boshladik. Qani yuringlar. Qani sizdan boshlaymiz. Yuring o'rningizdan. Yo'q, to'xta. Yo'q, men kirmaga temay turing, to'xta. Yuring, tekshirmoq qilasizdan. Yo'q, hammasini yo'q, to'xta. Qizlarga qo'y boring. Temay. Uni oldin meni tekshiring. Yuring, intizor. Yoropa. Xavotirami? Ulardan eng kuchlisi menman. Biroz kutaylik. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'la qoling. Diyor apa. Qo'rqmanglar, yaxshi bo'ladi. Bo'ldi. O'tiringlar. Sekin, sekin. Qo'rqmanglar. Tinchlan. Hammasi yaxshi bo'ladi, hammasi yaxshi bo'ladi. Yaramas. Bu ishlarning hammasiga o'sha intizor aybdor. Yo qochib ketadi, yo boshimizga yana boshqa baloni yog'diradi. Hech qutulmadik shu yaramasdan. Chaqirtirdingizmi? Chaqirtirdim. Nega bu gaplarni avval menga emas, Diyoraxonga aytding? A? Haligi kechalari bezovta qilmang deganingiz uchun bezovta qilmang. Bir tomondan to'g'ri qilibsan. Yaxshi.
ularning orqasidan yugurib charchadim. Umrim o'tib ketyapti. Ana endi Diyoraxon, avara bo'lsin ular bilan. Ko'ramiz, idealizm qanaqa bo'lar ekan. Kiring. Assalomu alaykum, mumkinmi? Keling. Keling, marhamat. O'tiring, marhamat. Rahmat. Xo'sh, quloqim sizda. Bilasizmi, avvalambor tanishvasak, men Shohida Aliyevna. Shu kollejni hozir ota-onalar fondini boshlig'iman. Sizda shaxsiy gapim bor edi, bilasizmi? Uzr. Balkim choy? Yo'q, rahmat. Kofe? Yo'q, rahmat. Bilasizmi, sizni yetimxonangizdagi qizlar bilan bizni kollejni bolalar o'rtasida g'alaba chiqibdi. Ular orasi o'g'lim ham bor edi. Demak, o'g'lingiz? O'g'lim, lekin o'g'lim bilan do'stlari rost gapirayotganga o'xshaydi. Bilasizmi? Advokatimiz ham bu da'vo bizni foydamizga hal bo'lishini aytdi. Lekin sizning qizlaringiz hali yosh. Ularning nomiga dog' tushadi. Hayotlariga, kelajaklariga zavol bo'lishi mumkin. Bunga meni vijdonim yo'l qo'ymaydi. Odamgarchilik yuzasidan biz o'zimizning da'vomizni qaytarib olmoqchimiz. Agar qizlar ham da'vosini qaytarib olsa. Albatta. Advokatimiz ham shuni gaplashib ko'ring deb aytdi. Shuning uchun yaxshi bo'lardi agar shu ishni hal qilib bersangiz. Juda to'g'ri. Bu ishni cho'zilishidan hech kimga foydasi yo'q. Shunaqami? To'g'rimi? Rahmat. Men ham bolalarga foydamiz tegsin deyman, bilasizmi? Baribir ular bizning kelajagimiz-ku, to'g'rimi? Men albatta ular bilan gaplashaman. Juda ham yaxshi bo'lardi, rahmat. Tushunadigan ayol ekansiz. Rahmat. Sizga rahmat. Xo'p, mayli, sog' bo'ling. Rahmat sizga, katta rahmat. Men bo'lmasa bora qolay. Juda ham yaxshi ish bo'ldi. Yaxshi bo'ling. Rahmat, katta. Ularga bir umrli isnod qildingiz. Kiremdi shu. Kiring. Yo'q. Yuring. Endi siz kirasiz. Qo'ying. Biroz o'qib turing. Yaxshilik qilasiz. Hozir yo'q, qo'ying. Yo'q, kirmayman. Kirmayman. Aziza kursin. Hammasi o'rnida bo'ldi. Dada, yuring. Kirmayman. Iltimos, kirmayman. Yo'q. Qo'ying, men iltimos. Kirmayman. Yo'q. Xo'p, yuring. Bo'ldi. Ular o'z arizasini qaytarib olishibdi. Yaxshi. Qizlar. Assalomu alaykum. Jonim, yaxshimisan? Yaxshiman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ketdik. Yuringlar. Yur. Yuringlar qizlar. Ketdik. Yetimxona ko'chib kelgandan beri tinchlik yo'q-a? Ha. Ular bizning tengimiz emas. Ular qayoqda, biz qayoqda? O'sha yetimxonasini boshqa joyga ko'chirsa bo'ladi. To'g'ri aytasan. Bunaqalarda to'g'ri yurish kerak. Qo'yaver. Voy, nima qo'yaver? Voy, so'rashmadiyam-ku. Bularga nima bo'lgan o'zi? Voy, tovba. Bularni orasidan qil ham o'tmasdi-ku. Nimadir bo'lgan aniq. Hasan! Bu yerda nimadir bor. Bularda aniq. Ko'rasan, men hali tegiga yetaman. Indamay o'tib ketishdi-ya. Hasan! Menga qara, rostdan ham kecha qamoqxonaga kirdingmi? Xo'sh, nima bo'ldi o'zi? Haligi qo'llarida kishanlari bor jinoyatchilarni ko'rgan bo'lsang kerak-a? Yo'q, Bahor. Ko'rmadim. Uf, Hasan! Hmm.
Davlatimiz sizlarni boqyapti. Kattakon binoda yashayapsizlar. Ota-onangiz bermagan e'tiborni bu yerda ko'ryapsizlar. Shularni hammasini bilib, o'zingizni yaxshi tutishni o'rniga, kechasi parkda yigitlar bilan nima bor edi? Aslida bunday emas. Qizlarni ham eshitib ko'ring. Nimasini eshitaman? Nimasini? Aytaylik, bularni gapi rost. Lekin kechqurun parkda senlarga pishirib qo'yibdimi? A? Aziz Asalni aldab olib ketayotganini ko'rib, men o'chir, chaqimchi. Qoy Aziza. Senga so'nggi bor aytayapman. Yaxshi yo'lda emassan. Mana bu ketishingda o'zingga o'xshagan haromi bola tug'ib olasan-da. O'ylab gapiring. Og'zim bor ekan deb hamma narsani gapiravermasdan, jonimga tegdi o'ylab gapirish. Bundan buyon men o'z vazifamni bajaraman. Agar o'z hayotingizni rasvo qilishni xohlasangiz, marhamat. To'sqinlik qilmayman. Ana ular shikoyatini qaytarib olishibdi. Qizlarimizni xo'rlashiga chida bo'lmaydi. Biz esa o'z haqqimizni talab qilishimiz kerak. Qanday haq diyora? Qanday haq to'g'risida gapiryapsiz? O'rtada shohid yo'q, boshqa yo'q. Ular hammasi o'sha qo'li uzun oilalarni bolalarini gapini eshitadi. Bularni emas? Qanday haq berish kerak bularga yana? Nima endi bizga hech kim ishonmaydimi? Kechqurun yetimxonadan qochib, parkka borib, yana uni ustiga ichkilik ichgansizlar. Biz ichganimiz yo'q. Faqat Aziza. Aziza, Aziza. Aziza deb tosh yog'ilsin ustinga. Yolg'on gapiryapti Anora Kamalovna. Sen o'z oyog'ing bilan bording. Hech kim zo'rlagani yo'q. Endi kim sizlarga ishonadi? Qanday ishonadi? O'sha ayol senlarga rahmi kelib, o'z arizasini qaytarib oldi. Endi bundan buyon hammang aqlini yig'ishtirib ish qil. Tushunarlimi? Biz ham shikoyatimizda voz kechaylik. To'g'ri aytibdi. Biz ham voz kechaylik. O'zi shundoq ham. Hamma bizdan voz kechib bo'lgan-ku. Kim tırnaq qazar Turfa nay rang savdolari bor Tarozisi buzilgan bozor Bir kami to'lmagan dunyo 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 Vaqfasi bo'lmagan dunyo Yuraklarni dardga to'ldirib bir kami to'lmagan dunyo davlat bilan o'lchab Qadrin tushunmagan oshiqlar dardin Baxtlar yarim, ko'ngillar yarim Bir kami to'lmagan dunyo Bola emas, goh ota yetim Goh tashnaga suv bermas yetim Bunda barcha g'amlar Dunyo, dunyo, dunyo Vaqfasi bo'l
to'lmagan dunyo. Fursatlari yerdek shoshganlik, tashvishlari tog'dan oshganlik, daryolari to'lib toshganlik, bir kami to'lmagan dunyo. Nolimoqdan aslo yo'q foyda, to'kis dunyo bu boshqa joyda. Ta azaldan buzilmas qoida, bir kami to'lmagan dunyo. Dunyo, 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 vafosi bo'lmagan.